Assalomu alaykum. Kanalimizni ashaddiy obunachilar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y. Mana shunday soliq ishqibozlari. Bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shovvan qishlog'idamiz. Bugun Mamadali akamizni yangi partiya bo'g'oz soliqlari kelgan ekan. Shularni sizga qo'ldan kelgancha ko'rsatamiz. Bu qo'ylarning narxi nechi bo'ldi? Dastlabkilari qanaqa? Tishlari qanaqa? Yebishlari yaxshimi? Shularni video davomida qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Videoni ko'rishdan albatta like tugmachalarimizni yaxshilab qo'llab-quvvatlab turasiz. Agarda kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna olib qo'yishni unutmang. Qani unda biz boshladik. Aka, endi bu qo'ylar qayerdan yetib keldi? Qashqadaryo. Qashqadaryo Chiroqchi. Qashqadaryo Chiroqchini qo'ylari. Hammasi bo'g'oz. Qisirlari yo'q ichida. Yo'q, bo'g'oz ham. Bu endi aka oldi, qachon tug'ishni boshlaydi? Dekabr. Xudo xolasa dekabrga o'tib. Dekabrdan o'tib tug'ishni boshlaydi ekan. Endi bularni aka bitta-bitta ushlab ko'rsatamiz obunachilarimizga. Tishlarini ko'raylik, yoshlarini, bo'g'ozlarini. Bitta-bitta ushlab mana shularni ko'rsatamiz hozir. Hop, tishlari. Mana 4 kishi ekan, ikkinchisiga bo'g'oz. Mana toza hisorisidan taglari bo'g'ozliklarini ko'ramiz. Bo'g'ozliklari naq bo'g'oz ekan. Ashuni ham o'shancha mana kashtan svetlaridan, kashtan svet so'raganlar uchun mana toza simjun hisori. Hozir bitta-bitta o'sha qo'ldan kelgancha ko'rsatamiz. Mana toza simjunni toza hisori. Tishlarini bir oching, tishlarini. Tishlari 6 tish. O'shanda 3-siga bo'g'oz bo'ladi. 3-siga bo'g'oz qo'y. 8 tishlar yo'q ichida, hammasi yosh? Yo'q, 4 tish, 6 tish. 4 tish, 6 tish. 2 tishlardan bormi? Yo'q. 4 tish, 6 tish. Son nechta bu yerda? 7 dona. 7 dona. Bir joyga olaman deganlar bo'lsa, mana shuni oling. Hammasi toza hisor, jaydarisi yo'q ekan ichida. Mana shuni ham o'shancha, mana shu qizilni. Hozir mana shuni ham bir ko'ramiz, mana. Toza hisorisidan. Tishlari uniki ham 4 tish. 4 tish uni. Ash o'rtadan ham shuncha mana shularni ham bitta-bitta shuni hammasini ko'rsatamiz sizlarga. Hop, mana. Toza hisori hammasi. Buni ham tishlarini bir ko'raylikchi. Tishlari 6 tish. Tishlari 6 tish. O'shanda 3-siga bo'g'oz. Hop, mana endi aka bularni bir shuncha endi bo'ylarini o'lchab ko'raylik, quloqlarini uzunligini, bo'ylarini. Qani bitta-bitta shuncha bularni endi. Qani shundan boshlang, ash kashtandan. Hozir mana bo'ylarini o'lchaymiz. Quloqlarini necha santimetr chiqadi shularni? Bitta-bitta ushlab bo'ylarini o'lchab ko'rsatamiz. Voy sifatini jonivorni. Toza simjunida. Qani endi uzunligi? Mana shu yergacha 85. 85 santimetr chiqadi mana shu yergacha. Xo'p, endi balandliklari. Mana yerga tegib turibdi. Tepadan mana 80 bir 82 81 o'rtasida. Quloqlarini o'lchang-chi bir endi quloqlarini. Quloqlari 15-16 santimetr atrofida. Bo'ldi, qo'yavering. Endi qo'yalarini o'lchang-chi bir 15-16 santimetr quloq. Toza hisorini ko'rsa shunaqa uzun bo'ladi-ya o'zi. Toza hisorini ko'rsa shunaqa uzundan bo'ladi mana. Jaydarisi yo'q ekan. Toza hisorlardan boqaman deganlar uchun mana 7 dona. Endi buni ham bir ko'ramiz hozir. Hop, mana bo'ylarini o'lchang-chi, uzunliklarini, bo'ylarini. Saksan 7 santimetr chiqgan mana shu yergacha. Endi balandliklari yerga tegib turibdi. 85 santimetr mana. Novcha qo'ylarga hammasi. Bo'ldi, qo'yavering. Bu xolasi hammasi birdek. Ha, endi bularni narx nech pul ekan endi bularni? Hop, maydalab olaman deganga nech pul? Hammasini bir joyga olaman deganga nech pul? Hammasini bir yerga olaman deganda 2 million 800 mingdan. Hammasini bir joyga olaman desa 2 million 800 mingdan kami bormi? Kami kelishamiz. Kami kelishasiz. Endi zo'rlarni terib olaman deganga nech pul donasiga, dona bo'yiga? 3 milliondan kami bor. 3 milliondan kami bor. Dastakalari bormi? Dastakasi bor. Dastakasi O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab. Bo'ldi aka, dastakalari bor O'zbekiston bo'ylab. Hammasini bir joyga olaman deganlar bo'lsa 2 million 800 mingdan kelishilar ekan. Donalib olaman deganga 3 milliondan kami bor ekan. Albatta aloqaga chiqarasizlar, hammasi sifatli zo'r qo'ylar ekan. Birorta jaydarisi yo'q. Qo'y havas qilib qo'yib boqaman deganlar bo'lsa mana Qashqadaryo Chiroqchini yangi partiya akamizga arzon chakamiz, arzon beraveradilar. Hop, aka telefon nomerlarini aytvoring endi, telefon nomerlarini. 93lik. 192. 192. 97. 97 97 telefon nomerlariga aloqaga chiqing. Kelishirib arzon qilib berishadi. Arzon chakamiz. Aka, endi bu yoqqa bir aylantiring bularni.
Hozir bu yoqqa bir aylantirib yana bir ko'rsatib o'tamiz. Allohga chiqarsa kelishib arzon qilib berishadi, simjullardan bor ekan. Hammasi bir qora ekan ular hammasi. Bir qora hammasi. Hammasini bitta boqaman deganlar bo'lsa, albatta Allohga chiqarasizlar. Bugun sizlarga ko'rsatadigan qo'ylarimiz shular edi. Bizni kuzatishda davom eting. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Va like tugmachasini bosishni esdan chiqarmang. O'ng tomoningizdagi podpisatka tugmachasini bosib qo'ysangiz, kanalimga obuna bo'lasiz. Sizlarga mana shunday chiroyli qo'ylarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. O'zingizga ehtiyot qiling azizlar.